Assalomu alaykum akalar, mana 40 li razmerdagi g'ishtlarimiz chiqishni boshladi. Ko'rishingiz mumkin, 40 li razmerga zakaz olgandik. Mana avtomat riski ham 40 li razmerga qo'yib chiqilgan. 40 sm ga bo'lgan ikkasiga. Ana ko'rgan qorong'ida bilmayman. Bunaqasiga 3 qator tros sotilgan 20 sm dan. 40 li bloklarimiz cho'tki razmerlarda chiqyapti deb olasiz. Mana ko'rayotgan bo'lsalaring 1, 2, 3 qator. Kimga shunaqa nostandart 40 yoki 35 xolasalaring 50 ham qilib beraveramiz, 45 ham qilib beraveramiz, farqi yo'q. Kubasi 480 ming so'm chiqadi. Nostandart razmerdagi gazablolar. Kesyapti. Razmerlari o'ta idealni. Xolasalaring jo'ni olib kelib kesib olishingiz mumkin. Bu yoqda g'ishtlarimiz 2 bosqichli sushilkada chiqadi. 24 tali qoliplarda. Kimga zarur bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kubasi 480 ming so'm chiqyapti. 40, 20, 60 razmerdagi g'ishtlar. Yonlarini ko'ringlar, o'ta ham tiniq holatda. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumanida Zarqin ko'lidan kirganda. G'ishtlar polni avtomat liniyada quyiladi. Birinchidan, ikkinchidan hech qanaqa tashqarida quruq havoda quritilmaydi. Birinchi bosqichli sushilka 4 soat turadi. Ikkinchi bosqichli sushilkada hozir soat 8:30 bo'ldi. Ertaga 9 dan chiqishni boshlaydi. Hozir par chiqyapti, lekin ko'rinmayapti. Kesalarni bemalol ko'rib, razmerlarini o'lchab, qattiqliklarini ko'rib olib ketishlari mumkin. Mana bu yoqda paddonlarga taklanadi g'ishtlar. Xolasalaring paddonni, xolasalaring navalab olib beramiz. Xo'p, narxini aytib o'tdik. Manzilni yana bitta tushuntirib o'tamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumanida Q5 Kuruydan 1 kilometr kirganda. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sifatli qilib yetkazib beramiz. Bunaqa 12 tasiga 100 kilo, 95 kilo sement qo'shilmaydi. Xo'p, 12 tali qolipga hisoblaganda 125 kilo tiniq sement qo'shilyapti. Hozir bizda 24 tali. Xo'p, 5 qop sement qo'shiladi, 26 paqir qum qo'shiladi. O'ta ham idealni chiqyapti. Kelib ko'zlaringiz bilan ko'rib, bemalol zakaz qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.